siz fakti 24-da so'rni tomosha qilyapsiz. Bugun aholining tabiiy gazga bo'lgan ehtiyojini qondirish maqsadida barcha resurslar ishga solinayotgan bir paytda boylik orttiraman deb xalqning nasibasiga ko'z tikishni kanda qilmay degan insonlar ham oramizda uchrab turibdi. Gap shundaki, Qashqadaryo viloyatining Muborak tumanidagi Murodboy, Suhrobboy mas'uliyat cheklangan jamiyati yuqori bosimli gaz quvuriga noqonuniy ravishda ulanib olib, tabiiy gazdan g'isht ishlab chiqarishga ixtisoslashgan noqonuniy sex faoliyati uchun o'g'rincha foydalanib kelgan. Udabron tadbirkorlarning qilmishi fosh bo'lganga qadar 4.3 million kub metr gazni ishlatib ulgurgan. Bu taxminan 4000 xonadonning bir oylik tabiiy gaz iste'moli hajmiga teng ekan. Qish mavsumida maktablar, kasalxonalar, uy-joy, bolalar bog'chalari, nogironlik uylari, xullas ijtimoiy obyektlar hamda aholi ehtiyojlari uchun belgilangan tabiiy gaz mana qanday yo'l bilan o'g'irlanyapti. Ushbu holat hudud gaz ta'minot aksiyadorlik jamiyatining moddiy resurslardan oqilona foydalanish va korrupsiyaga qarshi siyosatni amalga oshirish boshqarmasi hamda hudud gaz Qashqadaryo gaz ta'minoti filialining tegishli bo'limi xodimlari tomonidan aniqlandi. Pishgan g'isht ishlab chiqarish uchun moslashtirilgan mazkur sexdan 12 dona qo'lbola gaz garelkalari ashyoviy dalil sifatida olib qo'yildi. Yuqori bosimli tabiiy gaz tarmog'iga hech qanday ruxsatnomasiz o'zboshimchalik bilan ulanib olgan Murodboy, Suhrobboy mas'uliyati cheklangan jamiyati boylik orttiraman deb davlatga naqd 4.3 milliard so'mlik zarar yetkazgani ma'lum bo'ldi. Eng achinarlisi ularning shaxsiy manfaatlari yo'lida o'g'rincha ishlatilgan 4.3 million kub metr gaz 4000 xonadonning bir oylik iste'moliga xizmat qilardi.